Mana şu ko'chatni yetishtirish uchun 5 yil vaqt ketadi, 5 yil. Yo, nimaga unga chora ko'rilmayapti? Unga javob bering. Ha, savolga javob kerak-ku. Ha, javob bersin. Kim javob beradi? A, bizga qaror ishchi ezilib ketdik-ku, og'alar. Men kelyapman, aniq ekan. Qancha ekanmiz? Bizani 2-3 sinfga o'qiyotgan o'g'il-qizlarimiz mana shunga mehnat qiladi. Hozir avtoyo'ldanman, deysizmi? Yolg'on gapiraman. O'zingni viloyatingga bor degan millatchilik sifatida gapirishyapti-da. Archa olasizmi? Sotinglar archa. Yo'q, bunaqa javobini eshitmaganman. Men postoyanno nima qilaman deb boraman. Qozog'istonga chiqarib sota olmaymiz. Faqat olasan, olmasan, ketasan. Sizga kimdir aytdim, batga kelgin deb? Men boshlig'im. Boshlig'ingiz kim? Yo, u qaysidir amaldorniki yo rahbarniki bo'lganligi uchun turadim. Yashan. Bularga kassa apparat ochishiga ruxsat bermadinglar? O'zbekiston fuqarosi-ku bizlar. Yo'llar nisbatan ancha ichkariga, yana ham ichkariga olasan deyapti. Kadastr kelib menga noqonuniyni qilib qo'yibsan. Bolalar kelsa bitta bilasizmi nima bo'ladi? Yana musulmon. Voy dahshat, dahshat. Qonunni ishlashga sharoit yaratib berishmayapti. Prokuratura kelib, baqqa olamiz mana deb jarima yozib ketib, o'g'limga yo menga jarima yozib ketadi. Hamma-hamasiga meni o'zim guvoh bo'lgan. Bo'lmasa otdaman, buzaman ana shu. Martdan beri jon holimizga qo'ygan emas. Bu bağlar şunday bağlar bo'lsin ki, xuddi Zulfiya opam aytganda şunday barakali bo'lsin. Hammamiz mana ulug' ayon kunlari, Ramazon oylarida, Navruz oylarida ertangi kunimizni o'ylab, mana shunday farzandlarimizga, nevaralarimizga mulk bo'lib qolishini ekamiz. Davlat rahbari yashil makon loyihasini ilgari surayotgan hamda ko'chat ek daraxt ek deb aytayotgan bir vaqtda Yunusobod tumani prokuraturasi bu siyosatga qarshimi? Yunusobod tuman tadbirkorlari prokuratura tomonidan davlat ko'chatlar olib ketilayotganligi to'g'risidagi murojaat bo'yicha ushbu manzilga bordik. Murojaat mazmuni shuki, fuqarolar bir necha yillardan buyon o'zlari uchun ajratilgan hududda qonuniy tarzda foydalanib, joy uchun soliq to'lab keladi, lekin negadir bugungi kunda tadbirkorlarni bu joylardan yo'q qilish yoki soliqni 2-3 barobar oshirish prokuraturaning xayoliga kelib qolgan. Prokuratura tomonidan tadbirkorlardagi ko'chatlar hech qanday hujjatlarsiz yuk mashinalariga ortib olib ketilmoqda. Bermadi vaqt. Sizga vaqt berdimi, ogohlantirishmi? Yo'q. Berilmadi. O'zlaridan o'zlari kelyapti, yuklayapti. Shunaqa? Mana shu bo'yicha. Patent to'laysizmi? O'zini o'zi band qilamiz. To'laymiz. Akalar, obodonlashtirish ishlaysizlarmi? Qatta ishlaysiz? Issiq suv, tosh suv. Mana archalarni sizlar yukladinglarmi hozir? Yo'q, yuklamadik hali. Biz rabochimiz. Yo'q, sizlarga buyruq qildim axir. Kim buyruq qildi? Biz kelib, buni mashinani olib kelib qo'ydik-ku, qurishtirganda deb hozir nima qildik, keldik. Biz paylab turmiz. O'sha hal bo'lsa, qartasi hal bo'lmasa. Sizlar issiq suvda ishlaysizlar. Issiq suvda ishlaydiganlar nima? Ko'chada ham yuklar ekanmi? Har kim o'zini vazifasini qilsa yaxshi emasmi? Yaxshi, yaxshi. Ish paytida. Kim buyruq berdi sizlarga? Buyruq hali hech kim bermadi. Unda nima keldinglar batga? Biz mana vaqtda ishladik. Bizlarni chaqirtirdi, faqat o'tiribmiz. Kim chaqirtirdi? Biz ham ortmaymiz. Qani ana bola? Men aytdim, men ortmayman hali. Biz hali taqdir komitasi. Rekord. Ha. Nima kerak bo'ladi? Yurisov, vaqtlaringizni aytib qo'ying. Buni tinch qo'y, hech kan yo'q. Lekin chaqirsin, gaplashmoqchi ekan. Bu holat yuzasidan tadbirkorlarga hujjat o'rniga og'zaki tarzda ogohlantirish berilgan xolos. Ushbu joyga biz bir 6 oy mobaynida foydalanib turibmiz. Hozir shunga ko'kalamzorlashtirishga o'z hissamizni qo'shamiz degan niyatimiz bor. Hozir soliqdan kelib, prokuratura kelib, mana prezidentimiz yashil makon deganlar, yashil makonga taqsimimizni qo'shamiz degan niyatimiz bor edi. Ular kelib, bo'lla yig'ishtiruvlar, ko'taringlar degan bizga muammoni qo'yotibdi. Kim aytayapti sizga? Bizga nallogni boshlig'i, prokuror. Nallog boshliqlari kelib, prokuror bizga buyruq bergan. Ko'tartir degan ko'tartir deb yotdi. Ko'tartiramiz biz, majbur biz deydi. Shu munosabatdan prezident bobomizdan biz iltimosnomamizdan chiqmoqchi biz. Mana shu yordam. Men endi yashil makonda bu yer. Biz o'zimiz olib kelamiz, odamlarni ish bilan ta'minlaymiz. O'z-o'zimizni band qilish nimasiga o'tgan biz soliq kodeksiga ham. Lekin bular qo'yishmayapti ishlaganimizni. Yo'ldan chekka ol dedi, oldik. Ana endi deyapti, metr kvadratga deyapti, 4 barobar hisoblab beramiz deyapti. O'shanga qarab pul to'lov qilasan, turasan, bo'lmasa chiqib ket degan masalalarni qo'yapti bizlarga. Shunga boshimiz qotib, mana shu murojaat bilan chiqishdi o'zimizga bildi. Hozir nima bo'ldi aka bu? Bizga mahalla raisi aytishi, yo'q, yo'q. Mahalla raisi aytishi bo'yicha noqonuniy dedi-da bizga, zapslari ham bor. Mana shu sudi.
Faoliyat boshlaganimga 6 yil bo'ldi. O'zimni tomorqamga ekib, ko'chatlarni olib yetkazishtirdim. Endi sotishga davri keldi, sotish davri keldi. Sezonni kelib sotib ketishim kerak Toshkentga olib kelib. Buni Samarqandga sotib bo'lmaydi, Urgutga sotib bo'lmaydi, Surxondaryoga sotib bo'lmaydi. Faqat mana shu Toshkentga sotiladi bu narsa, shu mahsulot. Ana endi sezonni sotishga kelgan paytimizga bizani 20-martdan beri jon holimizga qo'yganmiz. Prezident bobomiz aytibdilar-ki, yashil makon qilasan, obod qilasan, yashil makon qilasan deydi. Bular archangni ko'tarasan, yo'q qilasan. Archangni ko'tarasan, yo'q qilasan deyapti. Bize kele mana Toshkent aylanma yo'liga, halka yo'liga musur bo'lib turgan joylarni tozalab, obod qilib, bir qator qilib, archalarimizni terib, savdomizni qilishimiz kerak. Bizaga ham soliqimiz bor, kreditimiz bor. Bularni to'lov qilib borishimiz kerak. 3ta ishchim bor, ularga oylik chiqarishim kerak. Daromadimni qilishim kerak-ku. Men bu ekkan ekinimni olib borib hozir qayoqqa tashlashim mumkin? Shu paytgacha bizga hech kim ogohlantirish bermagan. Shu maqsadni qilmoqchi ekan, nimaga martni boshiga qo'ylamasdik, olib kelmasdik. Qaror chiqqandan boshlading. Ha. Prezident bo'g'ona mana bu yashil makonga 16-martdan tashkillashtirib 21-martgacha deyilgangacha hech kim bizga kelib xalaqit qilgan yo'q. Nimaga shuni ertaroq aytmadi? Biz o'sha tovarimizni qo'ylab kelmasdik. Endi biz olib kelib shuncha tovarni olib kelgandagi qayerga olib boramiz? Nima qilamiz buni hozir? Bizani ham bola chaqqamiz bor, tirikchiligimiz 6 yil mehnat qildik shunga. Bitta ko'chatni yetishtirish uchun 6 yil kerak. 6 yil. Men tadbirkorlikni boshlaganimga 6 yil bo'ldi. Ayyo'q, meni menga himoya qilganni o'rniga qayirib bosabdilar-ku meni. Yo'q-ku menga natija. Kimga aytishim kerak? Prezidentimiz aytadilar, faqat tadbirkorga qara, tadbirkorga qara, tadbirkorga ehtiyot bo'l, ishing tadbirkorlik bilan bitadi. Mana hozir agar nimalari bo'lsa, syomkalarni ham qo'yib beraman. Selektorga gapirgan gaplarni ham qo'yib beraman. Shu Toshkent shahriga sizni qaroringizga asosan biz obodonlashtirishga o'z hissamizni qo'shamiz. Biz siyosatga qarshi emas, biz qonuniy ishlashga harakat qilyapmiz. Biz qonuniy ishlaymiz desak, biz qonuniy ishlashga sharoit yaratib berishmayapti. Bozor yaratib bersak, bozor yaratib bermayapti. Biz anchadan beri shu ish bilan shug'ullanishga harakat qilamiz. Rossiyalarga bordik, Rossiyalarga o'xshamadi bu ishlarimiz. Qaro mehnatga ishlashga harakat qildik, qaro mehnat og'irlik qildi. Biz tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida shu biznesni yo'lga qo'ydik. Endi bu kunga kelib turib, shuncha aholini 70 ga yaqin biznesmen bo'l, tadbirkor bo'l, tadbirkorni prokuraturadan, boshqa boshqarmalardan, soliq qo'mitalaridan kelib, kadastrlardan kelib, bizlarga zulm sifatida o'tkazgan sifatda turadigan joyimiz bor, butkamiz bor, butkani buzasan deyapti. Yukimiz bor, yukimiz o'sha yukimizni yo'llar nisbatan ancha ichkariga, yana ham ichkariga olasan deyapti. Bizani davlatga soliq to'laydigan patentlarimiz bor. Biz qonuniy ishlaymiz, biz siyosatga qarshi emas biz. Bizlarga endi shu 7 yil, 6 yil mana shunaqa ko'chatni yetishtiramiz. Oddiy mana 5 yilga voyaga yetadi mana shunaqa ko'chat. Buni ko'tarib aqqa olamiz mana kelyapti soliq. Prokuratura kelyapti, baqqa olamiz mana. Bu jonivor mana 5 yilga voyaga yetgan mana beridan ildizidan havo ketadi. Uni tushunmaydi. Bu tepaga turib bular faqat aqqa ol, chekkaga ol. 5 metr ichkariga ol, bo'lmasa ottaman, buzaman ana shu. Biz qaro ishchi ezilib ketdik-ku og'alar. Kimga murojaat qilaylik biz? Bu endi dehqonchilikni o'zi bo'lmaydi. Shu yashil makonga, shu respublikamizga qanchadan qancha bizani ozmi ko'mmi qissamiz bor.
Tadbirkorlar ustidan o'sha yerda yashovchi fuqarolardan hech qanday ariza tushmagan. Aksincha ular bu yerlarda ko'chat ekilib obodonlashtirilganligidan xursand. Mana oldim men bitta musor, men bu musor qo'yadigan joyimiz ishqib bo'lib yotardi. Hozir men bitta lullar kelirsa juda ham yaxshi. Akkuratni. Hozir yetishibdi-ki, ertalab soat 6 dan kelib, kechqurun 5 da bekiladigan bo'lar ekan deb eshitdi. Bo'pti, ular ketsa, mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bo'pti, men bitta musor to'lib ketadi. Ikkita grozovaga ham to'ladi. Endi men bular ham qancha odamga ish beryapti hozir bular? Osha archa olib kelganlar. Albatta, o'zim ham qancha archani oldirib, daraxtlarni olib ektirganman. Ana tuyalardan qancha ektirganman. Mana 20 ta domni oldi, 20 ta oldiga borsanglar ko'rasizlar. Hozir xola bu kimgadir ziyon yetkazyapti deb o'ylaysizmi? Yo'q. Yo'q, ziyon yetkazmagan hech kimga. Prezident aytayapti-ku, hozir daraxt ek, daraxt ek. A shuda, mana bular berishyapti, bu ham tekinga berishyapti. Gunglab ketamiz, ey bolam tekinga beradi. Xo'p, mayli. Bu bolam mana bunday qilgan. Xo'p, olib borib 2 ming berishadi. Endi bular ham nima qilsa ishi yo'q bolam. Endi ishim bilan bekitib bo'lmaydi buni, to'g'rimi? Qatta qo'yaylik. Bitta tadbirkor kamida 3 kishini ishli qilyapti. Voy, qanchasini bolam, qancha keladi mana shu bolalarimning oldiga? Qarang, nozik kirina o'zi. Siz bab hammani bilasiz domda. Ha, ha. Domdagilar qarshimi bu nimaga? Birontasi. Lekin bizga bunaqa hech xabar kelmagan. Oqsoqolga hech kim chiqmagan, qarshimiz olib tashlasin. Yo'q, yo'q, yo'q. Naborot xursan. Shunaqa mayli, gap bo'lsa, mana biz 30 zalda dedom, nodirimni o'sha oqsoqol chaqirsin deb bizga yetsin. Mana mana shunaqa odamlar zalba ko'rsating yoki qog'ozda ko'rsating faqatni. Mana zalba keldi bizga deb. Lekin yo'q. Yo'q, bunaqa zalbani eshitmaganmiz. Men postoyan nima qilaga boraman. Biz o'sha yerdan 14 ta odamizda anaqada. O'sha ana kompaniya nima deydi? Maslahatchilar. 17 ta, 14 ta odam biz. Xo'p, bizni chaqirsin. Lekin bu bolalar kelsa bitta bilasizmi nima bo'ladi? Voy, dahshat, dahshat. Ana aroq magazini ham yetarli bizga. O'sha aroq magazinini oldirishga yordam beringlar. Keyin mardikorlarga joy topib beringlar. Bitta ayollar, o'zimizning ayollar o'sha yerdachi, o'sha yerda voy, men uyirib ish qilishyapti. Hammasi bir yoqadan bosh chiqarib turib, qo'zg'olon ko'taradigan bo'lsa, ichida o'lsa o'ligi, tirik tursa tirigi turadi. Insonmiz-ku, sal bo'lsa ham ro'zayi Ramazon kunida birovga zulm qilmaylar. Bular musofir, har biri. Har biri berayotgan bizga foydasi bo'lsa borki, zarari yo'q. Prokuratura bormi? Nalogvi bormi? Nalogvi ham o'sha kosa degan narsa bo'ladi. Ustiga qancha suv to'ksangiz, o'sha to'lib boradi. Masalan, bitta narsa olsa yo'q, bitta narsa qiladigan bo'lsa, hamma narsa uchib ketadi. Insonsiz, insonmiz. Avvalambor hammamiz insonmiz. Hammamizda kuch-quvvat bor, o'zimizga yarash g'ururimiz bor. Mashta yotgan bolalar bor-da, hammasi xonadonini, oilasini, bola chaqasini tashab kelgan. Holat yuzasidan jurnalistik surishtiruvimiz davomida manzilga post patrul xizmati xodimlari biratola xizmat avtobusi bilan yetib borishdi. Biz tadbirkorlar bilan ularning mulki yuk mashinasiga yuklanayotgan vaqt yetib bordik. Ushbu holatga qanday izoh bersak bo'ladi? Axir bu ochiqdan ochiq tadbirkor mulkini taron-taroj etish emasmi? Ko'chatlarni olib ketish uchun kelgan shaxs o'zini dastlab o'z avtoyo'l xodimi deb tanishtirdi. O'z kim bo'lasiz? Yo'l tashkiloti? Shu tumannikimi? Yusobatdi. Xo'p, bularni hozir yo'lga xalaqib qotgan joyi bormi aka? 50 metr anaqa bo'lish kerak-da. Muhofaza bo'lish kerak. Xo'p. Sal naroda cheri degan avtosalon bor ekan. Asfaltga yaqin chiqib kelgan ekan. Nima unga chora ko'rmaysizlar? Yo uki u qaysidir amaldorniki yo rahbarniki bo'lganligi uchun turadi. Yashan. Yo nimaga unga chora ko'rinmayapti? Shunga javob bering. Ha, unga javob kerak. Kim javob beradi? Javob beradi kim? Hozir men shu odamga aytdim men. Yaxshi bo'lmaydi desam, hozir o'rtim mana. Bir zumda o'z avtoyo'l xodimi ko'chatlarni olib ketish uchun kelgan shaxs o'zini dastlab o'z avtoyo'l xodimi deb tanishtirdi. Bir zumda o'z avtoyo'l xodimi archa ko'chat sotib olgani kelgan xaridorga aylanib qoldi. Aka, avtoyo'ldami deysiz? Yo, siz kimsiz axir? Kimsiz javob berishadi. Men klient aniq ekanman. Archa ekanmisiz? Xoz avtoyo'ldanman demadim. Xoz avtoyo'ldanman deysizmi? Yolg'on gapirmang. Xo'sh, xo'sh. Siz hozir avtoyo'ldan klient bo'lib keldingiz. Shunaqami? Archa olasizmi? Sotinglar archa. Qaysi archa olasiz? Men sotadigan odamman. Klientman deb aldayapsizlar. Mana ko'rib turibmiz, yo'ldanmi, cho'ldanmi qattandir kelgan odam endi klient bo'lib qoldi.
bu yolg'on axborot tarqatish. Bunga ham alohida ma'muriy javobgarlik mavjud O'zbekistonda. Ota, siz qayerda ishlaysiz? Montaj quvvat hozirgi energiyani qabuladi-yu. Enerji fransuz kelaman. Ha, korxona bo'lgan. Aha. Enerji Viola degan. Xo'p. Shu korxonada mashina sobatda ishlayapman. Aha. Sizga kimdir aytdim batga kelgin deb? Ha, boshliq aytdi. Boshlig'ingiz kim? Boshlig'im Jasur degan bola. Jasur? Shakir. Yo, bu klientmandi-yu hozir. O'shanga yurgan klient turdi. Yo'q, archog'ani kelganman dedi. Shunaqa bo'lsa kerak edi, menga men o'sha yuvardi. Ha, ha, ha. O'sha yuvardi. Ortasidan turibman. A, demak, majburiy ravishda tadbirkorlarning archasini olib ketib, davlat rahbari aytgan yashil makon qilgin degan joyga olib borib ekasizlar, shunaqami? Shunaqa bo'lsa kerak. Fuqarolar bir necha marotaba prokuraturaga murojaat qilishgan va natijada shunday javob bilan qaytishgan. Sabab prokuraturasi ruxsat berdi. Bir oy hech kim bormaydi, nallogam, mana hoji bo'lakanlar. Hech kim sizlar xalaqit qilmaydi, sotib olinglar dedi. Auksion tomonidan ajratilgan hududga hujjati bo'lgan hamda bir necha yillardan buyon bu yerda faoliyat yuritib, yer solig'i to'lab kelgan tadbirkorlar yerlari nega bugunga kelib prokuratura tomonidan noqonuniy hisoblanmoqda? Prokuratura bu ishlarni qilishdan maqsad nima? Yo'lmi yoki daromadmi? Davlatimiz rahbari hamda prezident administratsiyasi tadbirkorlarning mulkini talon-taroj etilishiga chek qo'yishini so'rab qolamiz. Davlat rahbari tomonidan ko'chat ekin deb topshiriq berilayotgan bir pallada prokuratura ko'chatlarni ko'chadan yig'moqdami?